assalomu alaykum hurmatli kitobxonlar zomin axborot kutubxona markazi xodimlari shahlo ahrorovaning hayoti va ijodi haqida qisqacha ma'lumot bermoqchimiz shahlo ahrorova 1967 yilda -ci jizzax tumanida tavallud topgan o'zbek yozuvchilar uyushmasi a'zosi shuhrat medali sovrindori bugunga qadar e'zozim suydirdingiz suymadingiz mohim seni o'ylamoqdan voz kecholmayman ishq nafasi jiyda gulim kabi qator nazmiy va nasriy kitoblari chop etilgan ko'pgina she'rlari qo'shiqqa aylanib tinglovchilar yuragidan joy olgan qirqta de desam kam bo'ladi gar jonlari dasturxondan arimaydi mehmonlari gulday nafis nurdan toza iymonlari bunchalar ham dilbar o'zbek ayollari sal kelmasang kuydiradi ginalari qoshlarida o'sma qo'lda xinalari alpomi shu temurlarning enalari bunchalar ham sarvar o'zbek ayollari salom berib charchamaydi kelinchagi chaqaloqdan bo'shamaydi belanchagi bari chaqqon bo'lmas sira erinchagi buncha mehnat sevar o'zbek ayollari